Okey, xo'p, mana hammasi tayyor bo'lib qoldi. Yana ozgina qaynasa zo'r bo'lardi. Давай, давай, tezroq bo'l va mana ajoyib bu g'aroyib. Nima bo'ladi, damlama ish bersa, lekin zo'r bo'lardi, ha. Ajoyib bu g'aroyib to'ppa-to'g'ri. Ishqilib, birorta kishi bilib qolmasa bo'ldi. Kim bilardi, kechasi kim ko'rib o'tiribdi. Va mana tayyor bo'ldi. Qani, o, qayerga ekan? A, bo'ldi, bitta joyga eksperiment qilaman. Okey, yaxshi. Ana endi chiqib ko'rishim kerak. Ha, ana u yerda qilganim yaxshi. Qani unda go. Umid qilamanki, hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, o'zi yaxshi bo'larmikan? Yo'q, da, mayli, qani bir sinab ko'rish kerak, sinab ko'rish kerak. Oppaga, qani. Hop. Hoppa. Hop, hop, да, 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 manga judayam ko'p. Mana, qani, qani, hammasi sinasin. Mana, tez, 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 qamang, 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 qani. Okey, manga tegmasa bo'ldi, judayam zaharli. Zaharli bo'lishi mumkin-da. Okey, qani. O, yaxshi, qani, qani, tez, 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 tez saqlash kerak. Voy, tez, yaxshi. O, okey, hammasi joyida. Hech kim yo'qmi? Manimcha, hammasi yaxshi. Ha, yaxshi. Aytgancha, barcha-barchaga salom, do'stlar. Mani ismim Shahes va mani yangi videoroligimga xush kelibsizlar va mani yangi birinchi videoroligimga, do'stlar. Bo'ldi, bu kanalni tezroq, nima desam bo'ladi, 1000 ta obunachi qilishimiz kerak va mana bu yerga qaranglar. Bu yerda juda ham xavfli kislotaga o'xshaydigan narsa oqib ketgan. Bu yer toza suv edi. Toza, mana filtrlangan suvni biz olib kelgandik. Lekin bu birdan bunaqa narsaga tushishni bilmadim, do'stlar. Nimalar bo'lganini bu yerga yaqinlashgan to'g'risi qo'rqyapman-da. Bu yerga ustiga biron nima kiymasdan yaqinlashish manimcha juda ham xato deb o'ylayman. Bolalar, obunachilar, sizlarga modlik kerakmi? Unda man o'zimni Telegram kanalimda maslahat beraman. Bilasizlar, yaqinda man o'zimni Telegram akkauntimni o'chirib yuborgandim. Shu sababdan yangi kanallar va yangi akkauntlar ochdim. Eski kanallarga obuna bo'lgan bo'lsanglar, chiqib ketinglar. Umuman kerak emas endi ular. Mani yangi kanalimga va chatlarimga obuna bo'lib qo'yinglar va modlarni o'sha yerdan olinglar. Yangi-yangi modlarni tashlab boraman. Barchalaringizni kutib qolaman. Buni qaranglar, yerlarni qaranglar, qanchalik mana bu yerlargacha ta'sir qilgan. Mana yo'llarigacha ta'sir qilgan bo'lib, yana toshib ham ketgan. Даже mer ham bilgani yo'q. Ha, voy, тем более merdonligi. Hop, tezroq merni ko'tarish kerak. Bilasizlar, mer yurmaydi. Aytsam ham yurmaydi. Shu yerga qolaman, qolaman deyish ham mumkin. Shu sababdan hozir qani. Okey. Ha. Mer, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshimisan? Ha, yaxshi. Qaranglar, mana bu yerda orqangizda qanaqadir hid sezmayapsizmi? Bu yer ham yomon dimib ketibdi. Ha, nima, qanaqa hid? Mashina hid sezganim yo'q. Oyligingni undan ko'ra. Oylik? Tushunmadim. Bizaniki emas u. Ay, kechirasiz, kechirasiz. Mana. Okey, bolalar, mana oyligimizni olib olamiz. Ha, yaxshi, oylik yaxshi. Kechirasiz, mana shuni sizga ko'rsatmasam bo'lmaydi, bolalar. Hozir men baribir ham ko'rolmaydi. Tushirmadi. Hop, mana hozir tushiraman. Okey, bolalar. Voy, nima buncha og'irsiz? Voy, nimalar yeysiz, a, nimalar? Mana sizga. Ha, qalay? Voy, tushunmadim. Nima bo'lgan bu yerga? Voy, mana bu yerga aytaymi? Bu yer qanaqadir kislota bo'lgan deb o'ylayapman. Man ham yaqinlashgan juda ham qo'rqyapman. Ha, yo'q, e. Ha, men ham qo'rqyapman hozir endi. Qanday orqamga qaramadim, o'zi shunaqa e'tiborsizligim pand beradida. Ha, mer, to'xtang-da. Bo'lmasa mana bu bergan oyliklaringizdan narsalar sotib olib kelsam bo'ladimi? Ha, nima deganing? Men o'zi kecha narsalar olib kelib qo'yganman har ehtimolga qarshi. Kecha rostdan nimalar olib kelgansiz? Ha, anavi omborxonaga qaragin, keyin bilib olasan. Yo, unda mayli, mer. Bo'ldi, mana ko'rishinglar mumkin. O'sha omborxonaga borib qarab ko'r deyaptilar, mer. Mayli, hozir shularni barchasini ko'ramiz. Ha, bolalar, o'zinglardan so'rasak, o'zinglar yaxshimisizlar, bolalar? Nimaga men yo'q bo'lib ketib qoldim? Man nimaga Shaxs qaytmadi? Va mana endi Shaxs qaytdi, bolalar. Xo'p, mana do'stlar, korobkalar bor va qaysi yerda? Mana shu yerda ekanmi? Xo'p, do'stlar, bizga mana bu kerak. Va bizga ha, bu kerak. Yo'q. Mana bu kerak, bolalar. Okey, buni qaranglar. Va, do'stlar, mana shular kerak. Mana shular kerak. Ya bu nimaligini bilmadim. Okey, bular ham kerak. Bu kerakli narsalar olib kelganlarmi? Hammasi kerakli narsalar, bolalar. Bu как раз mana bu kerak. Bo'ldi, qolganlar kerak emas. Xo'p, mana bu yerda ham narsa bor edi, adashmasam. Xo'p, ha, shimirib olishga kerak bular. Yaxshi, to'g'ri, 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 to'g'ri. Okey, bo'ldi. O, yaxshi, do'stlar, mana bu yerda. Voy. Nokia. Nokia nima uchun, tushunmadim. Xo'p. Bu mana do'stlar, mana kerakli. Mayli, mana buni ham olay. O'qimabdilar-da, ha, tushunmaydi оружие ga. Mer tushunmaydi оружие ga, bilasizlar-yu, bolalar. Manimcha, hamma narsani oldim, do'stlar. Manimcha, oldim. Mana, bo'ldi. Do'stlar, ketdik, do'stlar. Okey, bularni kiyib olamiz. Yaxshi. Vo, yaxshi, qanaqadir xususiyat bermadimi? Yo'q, bermabdi, do'stlar. Okey, hozir merni oldiga boraylikchi. Hop, bizga ta'sir qilmaydi-yu. Mer. Nima deysan? Короче, mana siz ustimdagini ko'rishingiz mumkin. Hozir men bo'ldi, bularni hozir chik-chik baba qilib tashlayman, bilsangiz agar. Давай, давай, bu senga ishonaman. Okey, xo'p, birinchi o'rinda. Xo'p, bu yerga mana bunday qo'yib qo'yish kerak bo'ladi, chunki nima desam bo'ladi. Har kim o'tishi mumkin-da. Bizni qishloqlar juda jam unchalik aqlli emas sizlarga o'xshab, bolalar. Sizlar aqllisizlar, bilaman, sizlar bu yerdan chetlab o'tasizlar, lekin bizani qishloqlar bunaqa ishni qilmaydi. Hayotda qilmaydi, bilasizlar-yu. Shuncha gapirsam ham umuman ta'sir qilmaydi. Okey. Xo'p, endi bularni ham mana bunday yopib qo'yish kerak. Okey. Yaxshi, bularni ham qo'yib qo'yish kerak, bolalar. Yaxshilab, yaxshilab distansiya saqlash kerak, bolalar. Вообще там yaqinlashmash kerak. 100 metrdan o'tish kerak. Lekin mer mana bu yerda turibdi. Mayli, merga hech nima qilmaydi. Biron nima qilsa ham yaxshi bo'ladi-da, mer. Ha. Ha, bo'l, bo'l. Unda, bolalar, mana shunga, mana shu yerga qo'yamiz. Voy, mana bo'ldi. Xo'p, mana endi, do'stlar, birinchi o'rinda buni o'rab chiqishimiz kerak deb, bolalar. Voy, не то narsa olib kelib qo'yibman-ku. Hamma joyda bittada kovlab tashlayotgan. Yaxshi emas, yaxshi emas bu narsa hozircha. Yo, kerak lekin hozircha kerak emas, bolalar, bilasizlar-yu. Okey, qani, qayerda? Mana. Topdim. Mana shularni olib turaychi, qaysi foydali, qaysi foydali? Okey. Qaysi deysiz? Короче, bu kerak emas ekan. Mana shu tez, bolalar. Mana shu tez, hammasini hozir mana ko'rishinglar mumkin. Buni вообще там qo'yishim kerakmikan, a, bolalar? Vaqt ketadi-da, vaqt. Vaqt ketadi, vaqting ketdi, naqding ketdi deganlaridek ota-bobolarimiz, bilasizlar-yu. Просто merni oldiga просто так ana shunday qilib qo'yamiz. Mer, iltimos, distansiya saqlay deb qo'yamiz. Bo'ldi, hammasi joyida, masofa saqlang deganim. Xo'p, mer, mana shu yerlarga yaqinlashmang, xo'pmi? Aha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Давай, bos gazini. Okey, bo'ldi, xo'p. Birinchi o'rinda mana shu yerlarni olishimiz kerak, bo'ldi. Bu zahar. Voy, zahar keldi, zahar. Bu bo'ldi, bo'ldi. Birinchi buni shimirib olish kerak edi. Oppa. Voy. Voy, man tushunmadim. Qanaqa bu? Green sponge. Oladimi bu o'zi? Вообще tushunmadim. Do'stlar, mana bu olsa kerak. Oppa-nya, mana shu foydali ekan, bolalar. Mana shu foydali, mana shu foydali. Oppa, yaxshi. Oppa. Yaxshi. Voy, bola, mana buni. Men foydasiz ekan, to'g'risini aytsam. Men ikkinchi mana bunaqa narsa olib kelmay, xo'pmi? Nimaga? Umuman foyda bermadi. Xo'p, mana. Okey, bo'ldi, hammasi joyida, hammasi joyida. Xo'p. Yaxshi, buni ham olib olishimiz kerak. Voy, yaxshi. Buni yondirib olamiz, yondirib olamiz, bola. Bo'lmasa bu juda ham zaharli, bola. Buni yo'qotib tashlash kerak bunaqa narsani. Oppa, buni ushlashni o'zi xatoda, do'stlar. Men ushladim, to'g'risini aytsam. Lekin sizlar uchun ushladim, bolalar. Bularni hammasini tozalash kerak. Bu kim qilgan bo'lsa ham buni ushlab topib, короче, boru kallasini o'sha suvga tiqish kerak, bola, bilasizlar. Bularni hammasini olmasak bo'lmaydi. Buni qaranglar. Judayam zaharli narsada. Yaxshi ham tez yechimini topdik. Ikkilanmasdan bir ikkita odamlar bor, ikkilanib o'tiradi. Voy, do'stlar, nimalar qilamiz deb. Ha, nimalar qilay deng? Birinchi mana shularni olishing kerak deyman-da man unga. U yerda tokgacha o'tibdi, ey bola, yaxshi emas, yaxshi emas. Mayli, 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 tez-tez olib, hamma narsani tozalashimiz kerak. Vo, do'stlar, va nihoyat mana уже hamma joyini yaxshiladim, do'stlar. Mana ko'rishinglar mumkin. Hamma narsani buzib tashladim. Manimcha, hech nima qolmadi, do'stlar. Qaraymiz va, do'stlar, mana bu narsalarni ham olib yo'qotamiz. Endi buni hech kim yemasin. Вообще там kerak emas. Voy, mana bular qo'shilib ketdi. Voy, mayli, mayli, do'stlar. Mana bu yerga sandiq qilib qo'yganman. Bari narsalar mana shu yerga qo'yib qo'yganman. Hammasi joyida. Bu опаня. Bu yaxshi, mana hammasi joyida. Nima bomba tashlading? Ha, bombami? Просто viruslar ketsin dedim-da. Kallang joyida sani. Uy, kechirasiz, kechirasiz. Ey, bilmayman, qarang, mana bu yerda nima bo'lgan? Kim qildi buni? Ha, manimcha sani do'sting. Mani do'stim, mani do'stim. Житель lardanmi? Ha. Oq житель. Oq житель har doim dabla qilib o'tiradi. Balki buni sabab shunday bo'lishi ham mumkin. Balkim bo'lishi mumkin. Mayli, qani, hozir borib ko'rib qo'yaman nimalar qilgan. Xo'p. O do'stlar, mana damlamalar qilib o'tiribdi. Unda to'xtanglar, to'xtanglar. Men bunga hozir biron nima desam, tan olmaydi. Undan ko'ra birdan shuni ko'taraman-da, merdoliga olib boraman. Okey. Okey. Yaxshi. Op, ua. Va, nima qilyapsan? Ha, mana sana hozir shunday bitta narsa qilgani boryapmiz. Mana shu yerga shunday gaplashib olinglar-da. Voy, nima chiziqqa turibmanmi? Axir bu yerda, ha, nima desam bo'ladi, bu yerda zaharli narsalar bo'lgan-ku. Nima? Tushunmadim. Ber. Odam bilyapti bu. Ha, man ham shunga hayrondaman. Ha, значит, san qilibsan-da, to'g'risini aytaver. Ha, to'g'risini aytsam, ha, to'g'ri, man qilgandim, lekin man o'zi, nima desam bo'ladi, yaxshi narsa tayyorlamoqchi edim, shunaqa bo'lib ketib qoldi. Yo'g'i, judayam zo'r ekan. Buni qara, mana polizim nima qilib tashladik. Shuni ko'tarib, mana shuni olib boraymi o'sha yerga? Mayli, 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 san shuni kechiraman. Iltimos, bo'ldi, kechiringlar, bo'ldi, hammasini tozalab qo'yaman. Man manimcha tozalab bo'ldim. Kechir, kechir. O do'stlar, qani, otishga biron nima yo'qmi ekan? Ha, mana shuni otib kalasiga mana shuni otib yo'qotish kerak. Ha, yomon tegdi. Ha, mayli, mayli, unda mer o'zi gaplashib olasiz. Man вообще hozir asabim buzilyapti. Bir kunim rasvo bo'ldi, to'g'risini aytsam. Ozroq telefon ko'rib o'tirmasam bo'lmay. Rahmat oylik uchun, mer. Mayli, sog' bo'l. Aha, давай, давай. Ha, sani kallang qursin. Ha, mana do'stlar, ko'rishinglar mumkin. Bu yerda judayam bir nimalar bo'lib ketdi. Yaqinda bularni ham tozalab olsak, yana videolar chiqadi YouTube kanalimda. Mayli do'stlar, bugun sizlar bilan men yana Shahes bo'ldim. Kelasi videolarga ko'rishguncha xayr. Bo'ldi. Videoda xatoliklar va kamchiliklar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Bularni barchasini to'g'rilashga harakat qilaman. Mayli do'stlar, sog' salomat bo'linglar.